Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab. O'zbekiston milliy terma jamoasi Dubay shahrida Yordaniyaga qarshi o'ynaydi. Juventusda moliyaviy ahvol yaxshi emas, shu sabab klub Shomurodovni ijaraga olmoqchi. Rasman Atletico Madrid Atletico o'yini qoldirildi. Madridda qizil ogohlantirish darajasi e'lon qilindi. Valeriy Karpin Shomurodov Juventusda. Buridan qo'rqsangiz o'rmonga bormang. OFK Osiyoning 2020 yilgi eng yaxshi yosh futbolchisini aniqlashni boshladi. Ro'yxatda 3 nafar ham yurtimiz bor. Oston O'runov Spartak bilan birinchi xorijiy yig'inda ishtirok etadi. Son Hyon-min, Kylian Mbappe va Erling Haaland Real Madridning asosiy maqsadi. Bavariyaning mag'lubiyatsiz seriyasi yakunlandi. Yordaniyani yutib xursand bo'lganimiz yaxshimi yoki Avstraliyaga yutqazib xatolardan xulosa chiqarish to'g'rimi? O'zbekiston milliy terma jamoasi Dubay shahrida Yordaniyaga qarshi o'ynaydi. O'zbekiston milliy terma jamoasi uchun Jahon chempionati 2022 va Osiyo Kubogi 2023 qo'shma saralash bosqichi bellashuvlariga tayyorgarlik rejasidan o'rin olgan navbatdagi o'quv mashg'ulot yig'ini fevral oyida tashkil etiladi. Vadim Abramov boshchiligidagi milliy jamoamiz 8-18 fevral kunlari Dubay shahrida mashg'ulot olib boradi va yig'in davomida 3ta o'rtoqlik o'yini o'tkazilishi reja ostiga olingan. Xususan 15 fevral kuni milliy terma jamoa a'zolari Birlashgan Arab Amirliklari futbol assotsiatsiyasi maydonida Yordaniya terma jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Qolgan 2 o'rtoqlik uchrashuvi uchun raqib jamoalar bilan muzokaralar davom etmoqda. Juventusda moliyaviy ahvol yaxshi emas, shu sabab klub Shomurodovni ijaraga olmoqchi. Genova hujumchisi Eldor Shomurodov Juventus qiziqishlariga sabab bo'layotgani haqida xabar bergandik. Ta'kidlanganidek, klub ispaniyalik hujumchi Alvaro Morataga o'rinbosar qidirmoqda. Morata 2020 yilning so'ngida jarohat olgan edi va yangi yilda ham Juventusning 2 bahsini o'tkazib yubordi. Shu sabab keksa seniora menejeri Fabio Paratici O'zbekistonlik o'yinchi variantini ko'rib chiqmoqda. Turinliklar 25 yoshli futbolchini to'laqonli sotib olishni ko'rib chiqishmayapti. Sababi koronavirus pandemiyasi sabab klubda transferlar uchun byudjet masalasi yaxshi holatda emas. Qayd etish lozimki, Juventus Shomurodov variantida qolsa, u qishki transferlar oynasidayoq klub safiga borib qo'shilishi mumkin. Rasman Atletico Madrid Atletico o'yini qoldirildi. Madridda qizil ogohlantirish darajasi e'lon qilindi. Bugun, ya'ni 9-yanvar Toshkent vaqti bilan soat 20:15 da bo'lib o'tishi lozim bo'lgan Atletico Madrid va Atletico Bilbao o'yini qoldirildi. La Liga Madriddagi ob-havo sharoiti tufayli shunday qarorga keldi. Qor yog'ish sabab maydonda optimal o'yin sharoitlarini ta'minlash imkonsiz deb topildi. O'yinning o'tkazilishi sanasi keyinroq ma'lum qilinadi. Oldinroq qor bo'roni Atletico samolyotining Madridga qo'nishiga xalaqit bergan va klub Bilbao'ga qaytib ketgandi. Madridda 20 sm yog'ingarchilik bo'lishi kutilmoqda. Shaharda qizil ogohlantirish darajasi e'lon qilingan. Valeriy Karpin Shomurodov Juventusda. Buridan qo'rqsangiz o'rmonga bormang. Rostov bosh murabbiyi Valeriy Karpin Eldor Shomurodovning Juventusga o'tish haqidagi xabarlarga munosabatini bildirdi. Agar bu haqiqat bo'lsa, nega bormasligi lozim? Siz bo'ridan qo'rqsangiz o'rmonga bormang deya Karpinning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda Sport Express nashri. Avvalroq Shomurodovning agenti uning Turin jamoasiga o'tish haqidagi savollarni izohsiz qoldirgani haqida xabarlar chiqqandi. OFK Osiyoning 2020 yilgi eng yaxshi yosh futbolchisini aniqlashni boshladi. Ro'yxatda 3 nafar ham yurtimiz bor. Kuni kecha OFK rasmiy sayti Osiyo qit'asining 2020 yildagi eng yaxshi yosh futbolchisini aniqlashni boshladi. Quvonarlisi ushbu 20 nafar futbolchilar orasida 3 nafar o'zbekistonlik futbolchi ham bor. Bular Azizjon G'aniyev, Bobur Abduxoliqov hamda Jasur Yaxshiboyevlar. Demak, to'liq ro'yxat. Von Duje, Ulsan Hyundai Janubiy Koreya, Bobur Abduxoliqov, Nasaf O'zbekiston, Kaora Mitomo, Kawasaki Frontale Yaponiya, Abdullah Alhamdam, Al-Shabab Saudiya Arabistoni, Takehiro Tomiyasu, Bologna Yaponiya, Mehdi Gaidi Istiqlol Eron, Mahanat Ali Al-Sayliya Iroq, Takefusa Kubo, Mallorca Villarreal Yaponiya, Musal Al-Tamari, APL Yordaniya, Jasur Yaxshiboyev Energetik BGU va Shaxtyor Soligorsk O'zbekiston, Azizjon G'aniyev Shabab Al-Ahli O'zbekiston va shuningdek Jarensak Vangori, Muhammad Vat, Rael Magri, Mehdi Abdi, Abdurrahmon G'arib, Li Kang In, Safavi Rashid Song Min Kyu, Zaid Al-Merilar ushbu ro'yxatdan o'rin olgan. Oston O'runov Spartak bilan birinchi xorijiy yig'inda ishtirok etadi. Spartak 14-24 yanvar kunlari Birlashgan Arab Amirliklarida birinchi o'quv mashg'ulot yig'inini o'tkazadi. Hamyurtimiz Oston O'runov Moskva jamoasining ushbu yig'inida ishtirok etadi. Yarim himoyachi ushbu mavsumda Spartak tarkibida 9 o'yin o'tkazib, 1 gol urdi.
Son Hyun-min, Kylian Mbappe va Erling Haaland Real Madridning asosiy maqsadi. Real Madrid 2021-yilning yozida hujum chizig'ini kuchaytirmoqchi, deya xabar berdi Ok Diaro nashri. Manbaga ko'ra, qirollik klubi bugungi kunda hujumchi pozitsiyasiga 3 ta nomzodni ko'rib chiqmoqda. Asosiy variant PSG hujumchisi Kylian Mbappe, muqobil variant Borussia Dortmund a'zosi Erling Haaland, zaxira varianti esa Tottenham vakili Son Hyun-min. Fransiyalikning transfer narxi 180 million yevroga, Norvegiyalikniki 100 million yevroga va Koreyalik hujumchining narxi 90 million yevroga baholanmoqda. Bavariyaning mag'lubiyatsiz seriyasi yakunlandi. Kecha Bavariya Germaniya chempionatining 15-chi tur doirasida Borussiya Myunxen Gladbachga imkoniyatni boy berib qo'ydi. 2-3. Bu Bavariya uchun so'nggi 3 oydagi ilk mag'lubiyat bo'ldi. Jamoa oxirgi marta sentyabr oyi oxirida Hoffenheimga yutqazgandi. O'shandan keyin Hans Flick jamoasi 20 o'yinda mag'lubiyatsiz seriya namoyish etgandi. 16 g'alaba va 4 durang. Myunxenliklar ayni paytda 33 ochko jamg'argan holda Bundesligada 1-chi o'rinni egallab turishibdi. Yordaniyani yutib xursand bo'lganimiz yaxshimi yoki Avstraliyaga yutqazib xatolardan xulosa chiqarish to'g'rimi? Yaqinda O'zbekiston milliy terma jamoasining fevral oyida Dubayda yig'in o'tkazishi va Yordaniyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida maydonga tushish haqida xabar chiqqandi. To'g'risi raqib nomini ko'rib xafsalampir bo'ldi. Yana o'sha holat eski hammom eski tos. Bir yilda bir marotaba shunga o'xshash terma jamoalari bilan o'ynamasak ko'nglimiz joyiga tushmaydiganga o'xshaydi. Xo'p, bordik, yutdik ham deylik. Yordaniyani yutib, dopimizni osmonga otamizmi yoki futbolchilarimizni qahramonlarga qiyoslaymizmi? Qachongacha biz o'zimizni aldaymiz? Yordaniya, Suriya, Falastin kabilarni yutib xursand bo'lishni yig'ishtirganimiz ma'qul deb bilaman. To'g'ri, g'alaba qozonilgan o'yinlarda futbolchilarga terma jamoaga ortiqcha savol tug'ilmaydi. Tanqidlar bosiladi, muxlis ko'ngli to'ladi. Mana shu omil bizning katta xatolarimizdan biri hisoblanadi. Keling, undan ko'ra saviyamizdan bir bosh balantroq bo'lgan raqiblar bilan kuch sinashaylik. Mayli mag'lubiyatga uchrashsin, mayli gol o'tkazib yuborishsin. Muhimi o'sha raqib bizga xatolarimizni yana nimalar ustida ishlashimiz lozimligini ko'rsatib bersin. Eng keragi shu, ayni kuchli terma jamoalar bilan o'yinlar biz uchun dars. Kamchiliklarni ko'rib olish vazifasini bajaradi, ammo oxirgi paytlarda Suriya va Iroqni ham yuta olmaydigan darajaga kelib qoldik. Bu ham bor gap, o'rtoqlik uchrashuvlaridagi natija ustuvor sanalmaydi. Bunga 100% qo'shilaman. U avvalo murabbiy uchungina, lekin 3-0, 2-0 hisoblarda yutib xatolarni ko'rib olish kerak bo'lsa e'tirozim yo'q. Avvalgi rahbariyat davrida tan olib aytaylik, hozirgidan nisbatan kuchliroq va top darajadagi termalar bilan o'rtoqlik o'yinlarini tashkil qilindi. Biz futbolchilarimizning haqiqiy kuchini o'sha uchrashuvlarda ko'rdik. Xo'p, u payt jahon chempionati boshlanish arafasida bo'lgan uchun Marokash, Senegal va Urugvaylar bilan bellashdik. Ektor Koper kelgach esa Turkiya, Xitoy, Urugvay, Janubiy Koreyalar bilan bahs olib bordik. Lekin hozirgi rahbariyat Iroq, Suriya, Yordaniya kabilardan nariga o'tayotganicha yo'q. Bu termalar bilan har yili o'ynashgohida o'zimizning ham medamizga tegadi. Nimaga? Chunki biror yangilik ko'rmaymiz. Nima uchun Yaponiya, Koreya, Saudiya Arabistoni o'ynayotgan jahon darajasidagi termalar bilan o'ynamasligimizni sababi ular otni ilgariroq qamchilaydi. 2 yillik rejani tuzib qo'yadi va ertaroq harakatni boshlaydi. Yana qachon Urugvay yoki Marokash bilan o'ynaymiz? Yolg'iz yaratganga ayon. Shaxsan men Yordaniya va shu toifadagi termalar bilan o'yinlardagi g'alabalarga oddiy ko'z bilan qarayman. Shunga o'rganishimiz lozim. Rasmiy o'yinlarda va mundial yo'lida baribir o'sha Suriya, Koreya, Yaponiya yoki Eron bilan to'qnash kelamiz. Ularni yutishimizga ishonch hosil qilishimiz uchun hozirdan kuchli termalarga qarshi to'p tepib tayyorgarlik ko'rib olishimiz lozim. Xulosa, Yordaniyani mag'lubiyatga uchratib bayram qilishni o'rniga darajamizdan baland raqibga yutqazib xatolardan xulosa chiqarishimiz darkor. Abdulaziz Iskandarov. Bizda esa hozircha shular, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling.